Har qanday davlatning tarixi bu birinchi navbatda unda yashaydigan xalqning tarixi. Uning ijtimoiy va iqtisodiy tafsiflarida o'z ifodasini topadi. Aholi soni bo'yicha aniq va yaxlit ma'lumotlarni aholini ro'yxatga olish asosida aniqlanadi. Aholini ro'yxatga olish yakunlariga qarab o'tmish va hozirgi davr haqida fikr va mulohazalar yuritish hamda kelajakni prognoz qilish mumkin bo'ladi. Qator holatlarda aholini ro'yxatga olish aholining yoshi, jinsi, milliy tarkibi, ma'lumot darajasi, nikoh holati, bandligi va boshqa tafsilotlar haqida ma'lumotlar olishning yagona manbai bo'lib xizmat qiladi. Surxondaryo viloyati maktabgacha ta'lim boshqarmasi majlislar zalida tashkil etilgan yig'ilishning asosiy ko'zlangan maqsadi ham aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish borasida tushunchalar berish hamda yuzaga kelayotgan muammolarni bartaraf etishga qaratilgan. Aholini ro'yxatga olish yoki statistik ko'rsatkichlarni ma'lumotini olishda avval bir qancha muammolarga duch kelinardi. Aholini ro'yxatga olish bo'yicha 2023 yil 1 noyabrdan 25 noyabrgacha bo'lib o'tishi yuzasidan ma'lumotlar berib o'tildi. Bu yig'ilishda biz o'zimizga kerakli tushuncha va ma'lumotlarni oldik. Hududlarda ushbu demografik jarayonlarning holatini o'rganishdi. Mamlakat hududida o'tkaziladigan aholini ro'yxatga olish ma'lumotlari muhim ahamiyat kasb etadi. Manbalarda keltirilishicha, O'zbekiston hududida dastlabki aholini ro'yxatga olish 1897 yilda o'tkazilgan bo'lib, ushbu ro'yxat ma'lumotlari 19 asr oxirida O'zbekistonda mavjud oilalar soni, aholi soni, yoshi va jinsi, etnik tarkibi, tug'ilish, o'lim kabi demografik jarayonlar haqida tasavvur hosil qilishga yordam bergan. O'zbekiston hududida keyinchalik 1926, 1939, 1959, 1970, 1979 va 1989 yillarda aholini ro'yxatga olish ishlari tashkil etilgan. Xalqimiz mustaqillikka erishgandan so'ng ushbu siyosiy jarayon birinchi marotaba tashkil etilmoqda. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash joizki, aholini ro'yxatga olish ishlari 2023 yilning 1 noyabrdan 25 noyabrga qadar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Hozir kunda ko'p qiyinchiliklarga duch kelyapmiz. Jumladan mana ijtimoiy sohada ham, boshqa sohalarda ham ko'p savollar bo'ldi. Mana maktabgacha ta'lim tashkilotlari, bog'chaga qamrov masalalar qanday nimaga tutilgan, berga nima foyda beradi degan savollar ham bo'lyapti. Albatta bu foyda beradi. Bu jarayon o'tkazilgandan keyin dasturlar ishlab chiqiladi, aholidan kelib chiqib aholining ma'lumotlari o'sha jalb qilgan respondent tomonidan sir saqlanadi. Aholini va respondentlarni ruxsatsiz oshkor qilinmaydi. Aholini ro'yxatga olishning asosiy maqsadi O'zbekiston Respublikasida aholining tarkibi va rivojlanish dinamikasi haqida, mamlakatning iqtisodiy, ijtimoiy-siyosiy rivojlantirish sohada davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlarini belgilash va amalga oshirish uchun zarur bo'lgan ishonchli va xolis axborotni olishdan iboratdir.